Aykaldan pulisi g'azab muvofiq chaqqan turinglar, aytganlik bir yo'l mashina basimiz pulisi muvofiq qilib urib beray. 13 4-yashga ham o'sha 4-gacha Langdon qo'lxottonlik 17 500 pulga yo'llasa. Andaki SUV mashina bormi, Jinkosi deydi, deydigan do'stlar. 2017 10 oy bo'sha 10 oy Shenyan kelar yilgacha, oy, bo'shan kelar yil 2 oy. Shenyan 17 maysi menjan chiqadi Nissan Qichen 22 500 pulga yo'llasa. SUV bormi, Maysarbiya tuvan bormi, Jinkosi deydi, deydigan do'stlar. Mashina butun yo'l bilan. Andan keyin yana 10 ming 2000 necha mava 18 4 Shenyan Shenyan kelar yil 4 oygacha boshini 8 oygacha bor. Mashina 1.5 motor chiqadi, Maysarbiya tuvan deyotgan do'stlar. 13 500 pulga yo'llasa, urib tekka almashqa avval qat'ilam yo'q. Maysarbiya deb intayin tuvan bo'llar. SUV bir narsaki pagizroq bir narsa yedisam bo'ldi deydigan do'stlar. Mashina ichilarim g'azab yangi. Ichilarim shunday yangi. Qaraydigan elektronlik qo'l turmoz, xurmurunduq, iPad ekran, rolning ish qildirib tanjan bor, mashinaning ichilarim ajoyib yangi. Qat'iy urib tekka avval yo'q, ish qat'iy bajom silaqliq. Pulisi muvofiq, pagizroq bir narsa yedisam bo'ldi deydigan do'stlar. 13 500 pulga yo'llasizlar. Anandan keyin mavlab qolsa 2017 10 oy. Bo'shan kelar yil 2 oy. Mashina menjan chiqadi, mashinaniki hamda SUV bir narsa bormi deyotgan do'stlar. Ma ta'tiy xurmurunduq ichilarim shunday yumshoq ballar, mashinani mengishlarim shunday siliq. Maysar piyatim intayin tuvan mashina Nissan motor chiqadi, ha, Nissan Chechen deb qo'yamiz, Chechenniki Nissan motor chiqadi. 2017 bo'sha kelar yilgacha bor, 2 yil bir shayan qilasizlar, puli 22 500 ko'p qilasizlar, 1.6 L motor chiqadi. Andan keyin Langdon 2017 13 4 shayan bo'sha kelar yil 4 oygacha ishik barmoq. Andan keyin xo'rimurunduq, iPad ekran, qo'lxot to'nlik, ichilarim pakiz, urib soqlar qattilam yo'q. Pulisi 17 500 pulga yo'lsa, chaqqan to'nglar aytganlikka mashina basimiz. Ya hozir ba, hozir chiqayotganda qilyapmiz, birdam selib qoldim deb deyotgansizlar. Bir kunda ballar 8 taldan 10 tal 12 tal bizim yajan tushdi. Ham to'ppa chiqarga 4-500 qo'ydan qasim 200 qo'ydan qasim satqach turdi ekanmiz. 10 tal bizim satsak yana 200 qo'ydan qasim yana 200 ko'p bizim qoldi ekan. Bir mashina olgan payni 10 panchta olsak bo'laverdi. Shu pulisi muvofiq qilib qo'ydim, paylab qolsam bo'ldi. Uchalasi bir-biridan pakiz, yo'n balla mashina, nupuzim tugib paqqan tarix yo'q Mallandonniki. 13 4 oy ham bo'lsa, kelar yil 4 oygacha 1.6 L sayyanalari yon-yon chiqadi. Andiki keyindiki o'tirdik ulab qolsa 2017niki balla. 17niki Nissan Chechen 22 500 qo'y, eng keyindiki ulab qolsa Zhongtay 2018 4 oyniki pulisi 13 500 qo'y. Aramxon saqlayman deb qolsa chaqqan turinglar, aytganlikka plan tayyor qolsa, aytganlik bes birimiz balla. Hech qaydeysizlar.